Aholi, ayniqsa olis hududlarda istiqomat qiladigan fuqarolarga madaniy dam olish xizmatlari ko'rsatish darajasini oshirish, respublikaning barcha hududlarida teatr, sirk va boshqa turdagi ommaviy madaniy hamda konsert tomosha tadbirlarini tizimli ravishda yo'lga qo'yish maqsadida yurtimizning barcha hududlarida madaniyat va san'at haftaligi o'tkazilmoqda. Uning doirasida Nurafshon shahrida gala konsert bo'lib o'tdi. Hozirgi lavha shu haqda. Toshkent viloyati hamda Nurafshon shahri hokimligi, viloyat madaniyat boshqarmasi tashabbusi bilan o'tkazilgan gala konsert unutilmas xotiralarga boy bo'ldi. Konsertda shahar aholisi va mehmonlar o'zlarining ko'tarinki kayfiyatini raqslar orqali namoyish etishdi. Xalqimiz suygan san'atkorlar Gulsanam Mamazoitova, Xurshid Turdiyev hamda Toshkent viloyati filarmoniya jamoasi o'z chiqishlari bilan barchaga zavq bag'ishlab esda qolarli kechani taqdim etdilar.